O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi bir qator davlatdan keluvchi fuqarolarni karantinga joylashtirish tartibini bekor qilganini e'lon qildi. Assalomu alaykum, kunning eng dolzarb yangiliklari bilan Elparvar News yaqin daqiqalar ichida yurtimizga oid eng so'nggi axborotlarni taqdim etamiz. O'zbekistonga kirib kelgan ayrim mamlakat fuqarolarini karantinga joylashtirish tartibi bekor qilindi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi bir qator davlatdan keluvchi fuqarolarni karantinga joylashtirish tartibini bekor qilganini e'lon qildi. Ma'lumot uchun yuqoridagi tartib Respublika maxsus komissiyasi tomonidan 3-dekabrdan joriy qilingandi. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan ushbu jihatlar inobatga olinib, bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan 2022 yil 7-fevraldan boshlab umumta'lim maktablari, professional kasb-hunar ta'lim va oliy ta'lim muassasalari, akademik litseylar hamda nodavlat ta'lim tashkilotlarida o'quv jarayonlari an'anaviy shaklga o'tkazildi. Bunda barcha ta'lim tashkilotlarida niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etish va antiseptik vositalardan muntazam foydalanish talab etiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'istonning Nukus shahrida ko'p sonli odamlar avtomobil yo'lini to'sib qo'ygani aks etgan video tarqaldi. Holat shaharning Media Park bozori yaqinida yuzaga kelgan. Hozircha aholi nima sababdan yo'lni to'sgani ma'lum emas. Hozircha holat yuzasidan rasmiy izoh berilmadi. Ijtimoiy tarmoqlarda like uchun yo'lning qatnov qismini ajratib turuvchi bordyor ustida yosh yigitning ovqatlanayotgani aks etgan video tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi holat yuzasidan tekshiruv o'tkazib, natijalari bo'yicha ma'lumot berdi. Aniqlanishicha, joriy yilning 31 yanvar kuni taxminan soat 10:00 larda voyaga yetmagan 2004 yilda tug'ilgan shaxs Shayxontohur tumani Xadra mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi yo'lning qatnov qismidagi bordyor ustida ovqatlangani video tasvirga olingan. Voyaga yetmagan shaxs ushbu xatti-harakatlari bilan o'zini va atrofdagi shaxslarning hayotini xavf ostiga qo'yib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimagan. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmagan shaxs bilan profilaktik suhbat o'tkazilgan. Uning onasiga esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi, bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasida majburiyat bajarmaslik asosida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Toshkent viloyati Qibray tumanida 2-fevral kuni somon presslari ortilgan yuk avtomobillarida yong'in sodir bo'lgan. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar qildi. Qayd etilishicha, shu kuni soat 3:10 larda tumanning Chinobod mahallasidagi ochiq maydonda sotish uchun somon presslari ortilgan va bir-biriga yaqin joylashtirilgan 4 yuk avtomobilida yong'in sodir bo'lgani to'g'risida tuman Favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar kelib tushgan. Shunga ko'ra 4 yong'in qutqaruv ekipaji voqea joyiga soat 3:17 larda yetib borib yong'inni bartaraf etgan. Yong'in sababli 3 ta GAZ 53 hamda ZIL 130 yuk avtomobillari kabinasi va ularga ortilgan 200 donadan jami 800 dona somon pressi yonib zararlangan. Hodisa oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar yo'q. Hozirda yong'in sababi va moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda. Samarqand viloyati hokimi tanqid yozganlarga pul berishini aytdi. Ma'lum bo'lishicha, hokim Erkinjon Turdimov ushbu tizim 15-fevraldan yo'lga qo'yilishini va tanqid qilgan jurnalist hamda blogerlarga kerak bo'lsa, rahmat aytib pul berishini ta'kidlagan. Men alohida pul topib beraman. Olib keldimi? Olib kelgandan keyin kamchilik. Kim ko'chadagi odam olib kelsa ham bizga farqi yo'q. Rasmiy uchrash tasdiqlansa va tekshirtirsa, agar tekshirsa o'sha odamga pul beramiz. Anovisiga qara, kattaroq material bo'lsa ko'proq pul beramiz. Kichikroq material bo'lsa kamroq pul beramiz. Chunki xalqning salomatligi bu. Sizlar uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.